Assalomu alaykum, to'quvchisevar aziz muxlislar. To'quvchilik dunyosi kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan birgalikda mandarin tilimi uzorini to'qishni o'rganamiz. Bu uzor juda ham chiroyli, juda ham oson, to'qilishi, ko'rinishi qiyinroq bo'lgani bilan lekin juda ham oson. Bu uzordan chaqaloqlarga emas, faqat kattalarga ham bezrukavkalar, jiletkalar to'qish mumkin, koftichkalar to'qish mumkin, juda ham chiroyli chiqadi. Buni ichki tomonini ham ko'rsataman. Mana ichki tomondan bu tersi, mana bu o'ngi. Mana. Spitsamizga 17 ta petli terib olamiz. Men hozir bu 2 ta raportni ko'rsatib o'taman sizlarga. Osonroq bo'lish uchun ikkitasini to'qiymiz. 17 ta petli olib olamiz. Ki 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, 14, 15, 16, 17. 17 de uzor, 17 de petli avaldım. Endi bunu iki katar litsivoyda tokuv alamız uzor yaşı bilinçliği üçün. İki katar fakat oy petlilerle tokuv alaman. Mana iki qator faqat o'yin petlalar bilan to'qib oldim orqasini oldini. Endi uzor boshlaymiz. Uzorimiz chap tomondan ters tarafdan boshlanadi. Ters tarafdan boshlaymiz. Birinchi kromochni petlani olib olamiz. Boshidagi va oxiridagi petlalarimiz faqat o'yin petla bilan olinadi har doim. Bitta petli vazdushni petli olib olamiz. Keyin 6 ta ters petli to'qiymiz. 3 4 5 6. Mana 6 ta ters petli to'qib oldik. Bitta yana vazdushni petli olamizda, yana o'rtadagi petlamizni o'yinda to'qib olamiz. Yana bitta vazdushni petli olib yana 6 ta ters petlada to'qib olamiz. Yana bitta qator mana oxiriga keldik. Yana bitta vazdushni petla bilan yana oxirgi petlani o'ng litsvoy bilan olamizda oxirgi petlamiz to'qib olamiz. Mana hozir biz 2 ta mandarin tilimi to'qidik. Mana bu o'rtadagisini men ajratib qo'yaman mana. Bu yerda bitta mandarin, bu yerda bitta mandarin bo'ldi. Shunda mana o'rtadagi belgilarni ajratib qo'ydim. Biz bu hozir birinchi qator to'qidik. Endi ikkinchi qatorga o'tdik. 3 ta qatorda vazdushli petlalar qo'shiladi, qolgan qatorlarda qo'shilmaydi. Hozir biz 2-chi qatorni to'qiymiz. Mil petlani olib olamiz. 1-chi petlamiz har doim o'ngda to'qiladi. Yana bitta vazdushni olib olamizda. Bu vazdushni petlamizni o'ng bilan to'qiymiz. Bu qatorimiz o'ng. Mana 6 ta o'ng petlalarimiz bor edi. 2 ta vazdushni petlamiz bilan 8 taga aylanadi. İkinci qatorda. Mana 8 ta bo'ldi. Yana bitta vazdushni petli olamizda qatorimiz mana tugadi. O'rtadagi petlamiz mana bu.
Birinci mandarinimiz tugadi mana. Endi ikincisiga o'tdik. Yana bitta vazdushniy petli olamiz. İlib olamizda bunisini ham o'ng bilan to'qiymiz. Qolgan yana hamma 6 ta petlamizni o'ngda to'qiymiz. Mana. O'ngda to'qib oldik. Yana bitta vazdushniy olamiz. Oxirgi petlamizni yana litsvoy o'ng bilan to'qiymiz. Mana. İkinci qator to'qib oldik. Endi uchinchi qator to'qiymiz. Uchinchi qatorimizda ham petla ilib olamiz. İlib ketamiz vazdushniy petla. Shunda hammasi bo'lib 6 ta petlamiz 12 ta petlaga aylanishi kerak. Birinchi petlani olamiz. Mana bu ikinci petlamizni ham o'ngda to'qib olamiz har doimgidek. Yana bitta vazdushniy ilib olamiz. Bu vazdushniy petlamizni ters bilan to'qiymiz. Bu qatorimiz faqat ters bilan to'qiladi. Shunda bu qatorda hammasi bo'lib 12 ta petli bo'ladi vazdushniylar bilan birgalikda. Qator oxiriga keldik. Qator oxirida yana bitta petla ilib olamizda. O'rtadagi petlamizni o'ng bilan olamiz har doimgidek. Yana bitta petla ilib olamiz. Bu petlamizni ters bilan qatorimiz oxirigacha ters bilan to'qiymiz. Oxirida yana bitta vazdushniy petla ilib olamiz. Bu hozir mana bu vazdushniyimizni to'qib olib, keyin yana bitta vazdushniy ilib ketamiz. Oxirgi petlamiz yana har doimgidek o'ng bilan to'qiladi. Milk petlamiz. Biz hozir 4-chi qatorga keldik. 3 ta qatorda petli ilib oldik. 3 ta qatorda ham 2 ta 2 tadan boshida oxirda. Shunda biz hozir petlalarimiz har bitta mandarinimizda 6 ta petlamiz 12 ta petlaga aylandi. Endi bu qatorda biz 4-chi qatorimizda hamma petlalarimizni boshidagi va oxirdagi petladan tashqari hamma petlalarimizni faqat ters petla bilan to'qib olamiz. Qatori oxirgacha hammasi tersda to'qiladi. Mana ters bilan to'qib oldik. Oxirgi petlamizni o'ngda to'qib olamiz. Har doimgidek. Mana. 4-chi qatorimizni to'qib oldik. Endi 5-chi qatorimizni to'qiymiz. Bu qatorlarda petla qo'shilmaydi, faqat o'zi to'qiladi. 1-chi petlamizni ilib olamiz. İkinci petlamız har doimgidek o'ng bilan to'qiladi va uzorimiz boshlandi. Mana yana birinchi petlamızı bitta iki ta aylantirib olamiz. Chiqarib olamiz. Bitta petladan iki ta aylantirib olamiz. Shuna qilib 3 ta boshida 3 ta. Keyin 3 martadan 6 ta aylantiramiz.
Mana 3 ta. 6 ta petliyamiz 3 martadan bo'ladi. 2 3 2 ta bo'ldi. 1 2 3 3 ta bo'ldi. 1 2 3 4 ta. 1 2 3 5 ta. 1 2 3 6 ta. Mana. 3 ta petlamizni 2 tadan aylantirdik. 6 ta petlamizni 3 tadan aylantirdik. Yana oxirdagi petlamizni 2 tadan aylantiramiz. 1 2. Yana oxirda qolgan 3 ta petlamizni 2 tadan aylantiramiz. 1 2. Bir, iki, mana. Mana şunda birinci raportimiz bo'ldi. Boshida iki, uchta petlamizni ikkitadan aylantirdik. Oltita petlamizni uchtadan aylantirdik. Yana oxirdagi uchta petlamizni yana ikkitadan aylantirdik. Mana qatorimiz tugadi. Endi ikkinchi uzorga o'tamiz. Boshida mana bu o'rtadagi petlamizni yana to'qib oldik. Bu o'rtada uluvchi petlamiz. Yana boshdan boshladik. 1 2 1 2 2 marta aylantirib olamiz mana. 1 2 mana. 3 ta bo'ldi. Endi 3 ta da aylantiramiz. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 mana 6 ta petlamizni 3 tadan aylantiramiz. Mana 3 ta petlamiz qoldi yana oxirda. 3 ta petlamizni 2 tadan aylantiramiz. 1 2 mana agar tushunarli bo'lmayotgan bo'lsa petlani ichidan mana o'tkazib mana 1 2 2 marta aylantiriladi. 1 2 oxirgi petlamiz yana o'ng bilan milk petlamiz chap bilan to'qiladi tersi bilan mana endi biz uzorimizni eng oxirgi qatoriga keldik. 6-chi qatoriga. Mana uzor chiqadigan qatorga keldik. Birinchi petlamiz oldik. Ikkinchi petla o'ng bilan to'qiladi har doimgidek. Mana endi uzorimizni chiqarib olamiz. Bu petlalar aylantirilgan petlalar. Bularni tortib, cho'zib, uzun qilib olamiz. Mana keyin 2 ta petladan 1 ta petla to'qib olamiz. Petlalarni tortib cho'zib olamizda 2 ta petladan 1 ta petla. Shunda 12 ta petlamiz 2 tadan to'qilganda yana 6 ta birinchi holiga qaytadi yana. Boshida 6 ta bo'lgandek, yana 6 ta bo'lib qaytadi yana. Mana birinchi uzorimiz bo'ldi. Endi ikkinchi qator, ikkinchi uzorga o'tamiz. O'rtadagi petlarni to'qib oldim. Mana yana 1
2 2 tep iğneni tortib olib, 2 tep iğneden 1 tep iğne tokib olamiz. 1 2 Mana. 2 ta mandarinimiz çıktı. Endi yana ikinci qatorini to'qiymiz birgalikda. Yana mana qator boshlanganda qatorimiz boshlanganda birinchi 10 petli olinadi. Vazuşni petli olamiz ve 6'da ters petlele bilen to'qib olamiz. Altta. Yine bitti vazuşni petli olamiz da ortadaki petleni 10 bilen to'qib olamiz. Yine bitti vazuşni olib. Yine 6'da petle ters petle to'qib olamiz. Yana bitta vazdushni. Mana ikinci qatorga keldik. İkinci qatorimiz birinci petli o'ngda. Yana bitta vazdushni petli olamiz. Va bu vazdushni petlani ham o'ng bilan 6 ta petlamizni 8 ta petla qilib to'qib olamiz. Bu qatorda ikinci qatorimiz yana bitta vazdushni. Bitta petlamiz ortadagi petlamiz. Yana bitta vazdushni olamizda. Mana qolgan qatori yana to'qib olamiz. O'ngda litsevoy bilan to'qib olamiz. Bitta vazdushni qator oxirida o'ngda va oxirgi mil petla ters bilan to'qiladi. Uchinchi qatorga keldik. Üçüncü qatorimiz birinci petlani aldık. Yana bitta vazdushni ilib aldık. Bu qatorimiz hammasi. Mana üçüncü qator ters qatorimiz. Ters bilan to'qiladi. Mana. Oxirda yana bitta petla qo'sha olamizda. Ortadagi petlamiz o'n bilan to'qiymiz. Yana bitta petli qo'shib olamiz. Yana bunu ters bilan to'qiymiz. Bu ters qatorimiz. Mana. Oxirgisi o'ng bilan yana. Mana. 3-chi qatorimizni to'qib oldik. Endi 4-chi qatorga o'tdik. 4-chi qatorimizda hamma petlalarimiz boshidagi va oxiridagi petladan tashqari hamma petlalarimiz ters bilan to'qiladi. Ortadagi petlamiz o'ng bilan hamma petlalar ters bilan to'qib ketamiz. Oxirgi qatorim, oxirgi petlamiz qator oxiridagi o'ng bilan yana. Mana 5-qatorga keldik.
Endi 5-chi qatorimizda petlalarni aylantirib to'qiymiz. Mana, birinchi petlamizni to'qib oldik. Mana. 1 2 1 2 1 2 3-ta petlamiz 2-tadan, 6-ta petlamiz 3-tadan. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 3-ta 1 2 3 4-ta 1 2 3 5-ta 1 2 3 6-ta üçte petlamız bosa iki teden. Bir iki. Bir iki. Mana. Ortasiga keldik orta petlaga. Ortasidagi petlamızı o'yin bilan yana to'qib olamiz. Yana uzorumuz başlandı. Bir iki. Bir iki. Bir iki. Endi 6-ta petlamiz 3-tadan. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 2 3 1 2 3 Mana hozir 3-ta petlamiz qoldi yana 2-tadan aylantiramiz bunu. 1 2 1 2 Mana. Oxirgi petlamiz yana ters bilan. Bu 6-chi oxirgi qatorga keldik yana. Mana uzorimiz chiqadigan qatorimiz. Mana oxirgi qatorimiz 2-ta petladan 1-ta petla to'qib ketamiz. Petlalarni cho'zib olamiz yana mana. 2 ta petladan 1 ta. Mana petlalarni chiqarib olamiz. 2 ta petladan 1 ta petla hosil bo'ladi. Mana ortadagi petlamiz ters bilan to'qib olamiz. Bitta mandarinimiz chiqdi mana. Endi ikkinchisi 1 2 mana. 2 ta petladan 1 ta petla. Ta petlamiz 6 ta petlaga aylanadi yana. Yana uzor boshidan boshlanganda 6-ta petladan boshlab ketamiz yana. Davom ettiramiz. Mana. Mana uzorimiz chiqdi. Mana. Mandarin tilimi uzorimiz chiqdi mana. Mana orqa tarafdan Mana bu petlalarni oxirda to'qib olganimizda sanab olamiz. Mana 2-ta petladan tashqari mana 1 2 3 6-ta petlamiz yana joyiga qaytib keldi. Mana uzorimiz birgalikda to'qib ko'ringlar. Juda ham chiroyli uzor. Inshaalloh boshqa videolarimizda mana shu jiletchani to'qishni o'rganamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Allohga omonat bo'linglar.